Diqqat shu shuninchi xabar. O'zbekistonda endi bu ishni qilganlarga 20% gacha pul beriladi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, endi iste'molga yaroqsiz tovarlar haqida xabar bergan shaxslarni rag'batlantirish tartibi belgilandi. Prezident qarori. Tasdiqini topgan qonun buzilishi holatlari bo'yicha ma'muriy huquqbuzarlik uchun jarimaning 20% Jinoyatlar uchun esa BHMning 5 barobari miqdorida rag'batlantiriladi. Ya'ni yaroqsiz mahsulotlari bor do'konlarni aytib 300 ming so'm egasi bo'lishingiz mumkin.